Assalomu alaykum, hurmatli azizlarim. Bugun sizlar bilan biz haj safarini tortish, o'zimizni hayotimizga jalb qilish meditatsiyasini birga bajaramiz. Bu amaliyotni o'zim bajarganman va 100% natija bilan chiqqanman. Bu amaliyotni agar siz pulingiz yo'q bo'lsa ham, agar siz uy bekasi bo'lsangiz ham, agar siz invalidlar kolyaskasida o'tirsangiz ham ishlaydi. Bugun biz sizlar bilan tortishish qonunidan foydalanamiz. Bugungi meditatsiyamiz teta holatida bo'lib o'tadi. Agar meni video darsliklarim sizga yoqib, o'zingizda natija ko'rayotgan bo'lsangiz, like yoki dislike tugmachasini bosing. Bugungi teta meditatsiyani sizlar bilan ruhiy ustoz Gavhar Azimova olib boradi. Bu meditatsiya teta holatda bo'lib o'tadi. Demak, bizni hech kim bezovta qilmaydigan xonaga kiramiz. Joyimizga yaxshilab o'rnashib olamiz. Ko'zlarimizni yumamiz. Butun tanamizni bo'shashtiramiz. Oyoqlarimizni, tizzalarimizni, bel sohasini, yelkalarimizni, boshimiz va yuz sohasini bo'shashtiramiz. Burnimizdan chuqur nafas olamiz. Qalbimizgacha nafasni olib kirib, og'zimizdan chiqaramiz. Yana burnimizdan nafas olamiz chuqur. Negativ energiyani og'zimizdan chiqaramiz. Butun tanamizni bo'sh qo'yamiz. Tasavvur qiling, kosmosdan prana energiyasi, oltin rang energiya sizni 7-chi chakrangizdan, boshingizdan butun umurtqa pog'onalaringizni, barcha chakralaringizni tozalab, oyoqlaringiz tomonlaringiz tomon yo'nalmoqda. Va sekin-astalik bilan bu energiyani, quvvatni tillarang nur orqali yerni yadrosiga tushiramiz. Pastga, yanada pastroq, chuqurroq yerni yadrosiga tushganini o'ng ko'zlarimiz bilan ko'rib beramiz. Va bu energiyani soat strelkasi bo'yicha aylantiramiz. Kundalini energiyasidan quvvat olamiz. Bu quvvat olov rang, alfon rangda bo'lib, kundalini energiyasini 7 marta aylantiramiz. Sekin astalik bilan bu energiyani yuqoriga, yanada yuqoriroq
yana da yuqori tovonlarimiz orqali umurtqa pog'onamiz bilan boshimizgacha olib chiqamiz. Endi esa diqqatimizni qalbimizga qaratamiz. Qalbimizda tillarang quyosh timsolini ko'ramiz. Bu nur, quyosh nurlari butun tanamiz orqali butun tanamizni yoritib turganini tasavvur qilamiz. Ko'rib beramiz. Qonamizgacha yorishib ketdi. Bu quyosh nuri butun shahrimizni yoritib turibdi o'z nurlari bilan. Endi esa butun vatanimizni yoritib turganini tasavvur qilamiz, his qilamiz. Butun sayyorani, yer planetasini yorishtirib turibdi. Tasavvur qilamiz. Ko'rib beramiz. Endi esa bu energiya butun sayyorani, planetalar, galaktikalargacha yetib borganini ko'rib beramiz. Sekin astalik bilan tasavvur qilamiz. Siz o'z uyingizdasiz. Bugun sizni eng zo'r niyatingiz amalga oshadigan kun. Siz bugun oila a'zolaringiz bilan haj safariga ketishga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Tasavvur qiling. Uyingizda sizni avlodlaringiz, yaqinlaringiz sizni kuzatgani kelgan. Hammasida quvonch ko'z yoshlari. Siz kim bilan bu ziyoratni amalga oshirmoqchisiz? Demak, ota-onangizmi? Farzandingiz, turmush o'rtog'ingiz, xohlagan insoningizni tasavvur qiling. Yaqinlaringiz sizni juda ham xursand ravishda kuzatmoqda. Liboslaringizga qarang. Siz qanday kiyimdasiz? Atrofingizdagilar sizga qanday qarashib turibdi? Uyingizda odam juda ko'p. Mehmonlar, yoru birodarlaringiz. Tasavvur qilamiz. Barcha yaqinlaringiz sizlarni ison omon borib kelishingiz uchun duo bermoqdalar. Demak, siz
o'z yaqinlaringiz bilan xayrlashib Toshkent aeroportiga keldingiz. Ziyoratchilar bilan birgalikda Toshkent Jidda samolyotiga joylashmoqdasiz. Siz o'z o'rindiqingizni oila a'zolaringiz bilan topib, shu joyga o'rindiqqa o'tirdingiz. Samolyotingiz uchishga tayyor. Bilaman, juda ham hayajondasiz. Atrofingizga qarang. Barcha ziyoratchilar oppoq libosda. Oila a'zolaringiz ham. Hammasini yuzlariga qarang. Hamma hayajonda. Samolyot sekin-asta o'rnidan uchishga tayyorlanmoqda va qo'zg'aldi. Styuardessalar sizga iliqlik bilan xizmat qilmoqda. Tasavvur qilamiz, his qilamiz. Bu jarayonni ko'rib beramiz. Sizda tortishish qonuni juda ham zo'r ishlamoqda. Tasavvurimizni yoqamiz. Samolyot ziyoratchilar bilan to'lgan. Oppoq bulutlar orasida sizni samolyotingiz uchib ketmoqda. Siz hayajondan, balki o'zingizda quvonch ko'z yoshlari paydo bo'lgandir. Oilangizga qarang. Oila a'zolaringizga qarashingiz mumkin. Ularni kayfiyatiga qarang. Axir siz baxtlisiz. Sizni ko'p yillik orzuingiz amalga oshdi. His qilamiz. Butun tana hujayralarimiz bilan his qilamiz, tasavvur qilamiz, ko'rib beramiz. Mana sekin-astalik bilan sizni samolyotingiz Jidda shahriga qo'ndi. Havo juda ham issiq. Asta-sekinlik bilan siz butun ziyoratchilar bilan aeroportdan chiqdingiz va Inturist avtobusiga hamma joylashmoqda. Go'yoki siz ertakka tushib qolgandirsiz. Havoni juda ham issiqligi sizga ta'sir ham qilmaydi hozir. Avtobus
Jidda shahridan Makka shahriga qarab yo'l oldi. Butun ziyoratchilar bilan siz labbaykan aytib yo'l olmoqdasiz. Tasavvur qilamiz. His qilamiz. Ko'rib beramiz. Oila a'zolaringiz bilan juda ham hayajondasiz. Axir siz Makka tilloga yaqinlashmoqdasiz. Avtobus Makkaga yetib keldi. Barcha oila a'zolaringiz bilan barcha ziyoratchilar bilan siz avtobusdan tushib ibodat uchun sekin astalik bilan yo'l olmoqdasiz. Makka shahri juda ham go'zal. Atrofga qarang. Osmonu bar binolar. Havo juda ham issiq. Lekin siz butun oilangiz bilan hayajondasiz. Siz masjidlardan o'tib bormoqchisiz. Bu hashamatli masjid orqali siz Ka'batullohga yo'l olmoqdasiz. Siz ko'zlaringizga ishonmasligingiz ham mumkin. Lekin bu rost. Balki butun tanangizda hayajon, qalbingizda hayajon bo'lishi mumkin. Tasavvur qiling. Siz qarshingizda Ka'batulloh. Bu vaqtda siz hayajondan yig'lashingiz ham mumkin. Butun ziyoratchilar juda ham katta hayajonda. Agar sizni quvonch ko'z yoshlaringiz kelsa, yig'lab olishingiz ham mumkin. Axir siz qanchalik sog'ingansiz. Tasavvur qiling. His qiling. Ko'rib bering. Quvonch ko'z yoshlaridan yig'lashingiz ham mumkin.
oyla asorlaringiz xursandchilikdan, hayajondan ibodat qilgan kelguvchilar hammasi xursand. Qarshingizda Kapatulloh. Uni devorlarini ushlashingiz mumkin. Endi esa men bilan qaytaring. Men seni sevaman. Yaratganim, meni kechir. Men afsusdaman. Men sendan minnatdorman. His qiling. Tasavvur qiling. His qilishga harakat qiling. Ko'rib bering. Devorlarini ushlayotganingizni his qiling. Quvonch ko'z yoshlaridan yig'lab olishingiz ham mumkin. Hayajondan sizga mumkin bugun. Kechirim ham so'rashingiz mumkin. Yaratganga o'z mehringizni berishingiz ham mumkin. Amalga oshdi. Siz buni uddaladingiz. Burnimizdan nafas olamiz. Nafas chiqaramiz. Bu
bütün tanamızını boş koyamız. Oyuqlarınızı, qollarınızı hareket keltirişiniz mümkün. Tana holatiga qaytamiz. Azizim, siz bugün meni öz maqsadning bo'yicha duo qilishingiz mumkin. Chunki meni maqsadim sizni sog'lom, baxtli, omadli va har ziyoratida ko'rish. Siz bilan ruhiy ustoz hojalaringiz bo'ldi. Baxtli bo'ling.